Turmada ham o'tirib chiqdik. Xudodan har kuni kechirishini so'rayapmiz. Odamlar uchun biz shumshukmiz. Meni krossovkam qani? E, sen normalniymisan, birov krossovkasini o'g'irlab, ey? O'g'ri emas. Kecha kechqurun qayerda edingiz? Hech kim bizga ishonmaydi. Uyni ham qulflab qo'ydim. Banditlar kirib ketmasin. Yana nima qilishimiz kerak? Assalomu alaykum. Ey, qayoqqa? Yur, yur, qo'rqma, yur. Bir mashinikni ko'pdan beri qo'lga tushira olmayapmiz. Odamlarni aldab, umraga soxta yo'llanmalar sotishyapti. Sizlar shahardan kelgan ustozlar bo'lib borasizlar. Tanishib olinglar. Uchinchi ustoz. Bunday mayda ishlarga o'zimiz chiqib qo'ya qolamiz. Takmış koluna elin adamını beni o çatlatıyor. Yeni adet. Agar shu delugaylar nishtak o'xshab ketsa, Bir hafta dam olishga putyovka Tailandga. Nima? Umraga. Xuddi oldingiday. Maska kiyamiz, tars turs ishni bitiramiz, потом ketamiz. Ha? Aroqqa ozroq aqcha bersangiz. Sog'lig'ingiz uchun ichardim. Yo'q, men ichishingga berolmayman. Bu yeyishingga. Ishga bergan pulingizga araq ichib qo'yaman-da. Men unaqa ko'p gunohim bo'ynimga olgim kelmayapti. Ey, anayni. Ey, men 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 men. Men. Sen nima jinnimisan, nima qilyapsan? Проверка qilayotgandim, iymonini yuragida iymon bor ekan. Как раз inim bilan tanishtirib qo'yaman sizni. Hatto ko'zim ko'rmasa ham sizni naqadar yaxshi insonligingizni sezib turibman, ustoz. Bunday odam hech qachon o'zgarmaydi. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas degan gap bor. Bir inim bor. Jinping kirib qolganmi deb o'ylayapmiz. Shuni sizlar chiqara olasizlar, a? Yo'q. Конечно, chiqaramiz. Onangni. E, bu shu biz chiqargan jinku. Mahvoldu. Ey, Контрольный. Gurkirasin mamlakat, yo'qolsin bor palakat, qiynalmasin xalqimiz, qilib iymon harakat.